munofiq ilmiy majlisga kirsa masjidga kirsa yuragi siqiladi qafasda turgan qushga o'xshab tipirchidaydi deganlar shuning uchun agar siz ilmiy suhbatda maza qilyapsizmi har kuni namozni vaqtini kutib o'tiribsizmi yaxshilik qilib ehson qilib sadoqat qilib ichingizda bir xursandchilik bo'lyaptimi iymon muborak bo'lsin mana shuni saqlang shuni mahkam ushlash kerak ibodatga bo'lgan insonning shavqi uni iymonidan dalolat u ibodatdan insonni yuragi siqilsa bundan ehtiyot bo'lish kerak ba'zi odam namozga dangasalik qilib qoladi ehtiyot bo'lish kerak munofiqlarni nisbati e, u va vai qu kusala agar namozga tursalar dangasalik bilan turadi munofiqlar u ibodatga bo'lgan lazzatni himoya qilish kerak va xavf va rajoning ya'ni umid va qo'rquvning o'rtasida e, muvozanatni ushlashimiz kerak